Assalomu alaykum qalbi go'zallarim. Tinchmisiz, omonmisiz? Keling birgalikda muzdekkina, xushxo'rgina vitaminlarga boy okroshka tayyorlaymiz. Bismillah deb ishimizni boshladik. Mana bitta kastrulkamizga tovuq go'shtini soldim. Boshqa kastrulkaga tuxum soldim. Tovuq go'shtiga tuz soldim va ikkalasini qaynatishga qo'ydim. Qaynatib pishirib oldim. Tuxum pishgandan keyin mana boshqa idishga solib, chayib suv solib chaqib qo'ydim. Endi mana shu kastrulkaga yana kartoshka solib qaynatib pishirib oldim. Tovuq go'shti yana qaynayapti. Tuz solganman, lavrbarga soldim. Tovuq go'shtni obdon hammasini bo'shib pishirib olamiz. Bu yoqda endi sabzavotlarni to'g'raymiz. Bodringni shunaqa yuqoriga to'g'raymiz. Iloji boricha hamma masalliqlarni mana shunaqa mayda kvadrat shaklda to'g'rab oldim. Qizijonlar, avvalambor Ramazon yana bir bor muborak bo'lsin. Hozir bu video 2026-yil Ramazon oyida yuklanyapti. Men iftorlikka tayyorladim. Juda ham maza qilib iste'mol qilishdi oila a'zolarim. Mana ko'rdinglar, bodringni to'g'rab oldik. Endi rediska soldim. Rediskani ham xuddi shunaqa qilib mayda qilib to'g'rab olamiz iloji boricha. Hamma masalliqlarni. Hozir kartoshka pishyapti. Tovuq go'shtini sovutib qo'ydim. Tuxumni pishib chaqib oldim. Pishgan tuxumni mana ko'rdinglar, tayyorlab qo'ydim. Ketma-ketlikda davom ettiramiz. Qizlarjonlar, mana shunaqa tuxum to'g'raydigan bir moslama olgan edim. Shu videoda ishlatib ko'rdim. Juda ham qulay bo'lar ekan. Agar sizlar ham shunaqa moslama ishlatgan bo'lsanglar, qanaqa ishlatasizlar? Men qo'ldan kelgancha shunaqa to'g'rab ko'rdim. Oddiy tuxumni to'g'rasak, juda mayda bo'lib ketadi. Bunaqa holatda to'g'rasak, bu moslama bilan juda ham oddiy, tez to'g'ralar ekan. Sizlarning fikrlarni kommentariyada qoldiringlar bu haqida. Qizlarjonlar, Ramazonni hozir 21-kunda turibmiz. 3-10 kunlikda turibmiz qizlarjonlar. Hammanglarga Ramazon yana bir bor muborak bo'lsin. Allohim tutayotgan ro'zalarimizni qabul aylasin. Albatta ayollarimiz, qizlarjonlar, kelinjonlarga bu Ramazon oyida chiroyli mazali taomlarni oila a'zolariga pishirib berishgani uchun Allohim to'liq savob, ajr savoblarini yozsin. Baradek mana ukrop to'g'radim, mayda qilib. Ko'rayotganingizdek qizlarjonlar. Ketidan boshqa yana bitta salat tayyorlayotgan edim. Petrushkani mana shunaqa bandi qismini olib tashlagan edim. Petrushkani barg qismi solinadi u yoqqa. U salatimga mana chiqaraman. Bandi qismini shu okroshkaga sovordim. Juda ham vitaminga boy bo'ladi qizlarjonlar. Albatta tayyorlab ko'ringlar va kommentariyada qanaqa tayyor bo'lgani mazasini albatta yozib qoldiringlar. Qo'lim yuvilgan, tovuq pishdi. Tovuq go'shti men oyoqchalardan foydalandim. Xohlasanglar mol go'shti solishingiz mumkin. Xohlasanglar mana shunaqa tovuq go'shti solishingiz mumkin. Tovuq go'shtini mayda qilib to'g'rab olamiz. O'zi internetda har xil okroshka turlari ko'p tayyorlash. Hamma o'zini sharoitidan kelib chiqib tayyorlaydi qizlarjonlar. Albatta shu joyda bir xilla varenik kolbasa, ya'ni qaynatilgan doktorskiy kolbasalar solishadi. Albatta kommentariyada sizlar okroshkani qanaqa tayyorlaysizlar, shu haqida ham retsept qoldirsanglar, men ham bir tayyorlab, balkim yoqsa oila a'zolarimizga video qilib kanalimga joylab qo'yardim. Mana kartoshka pishdi. Albatta kartoshkani pishgandan keyin men sovuqligida sovutishga vaqt bo'lmadi, chunki og'iz ochishga ozgina qolgan edi. Iftorlikka shuning uchun issiq vaqtida to'g'radim. Kartoshka sal ezilib ketdi. Sizlar sovutib vaqtliroq pishirib qo'yinglar. Aytganimdek kartoshkani shunaqa mayda qilib to'g'rab olamiz qizlarjonlar. Kartoshkani mana yarmisini to'g'rab oldim. Yarim ikkitasi qolganda sal charchab qoldim shekilli. Kichkina o'g'lim kelib, "Oyijon beraman, to'g'rayman" dedi. "Kelsani videoga esdaligiga qoldiraman qo'lchalaring" dedim-da. 12 yosh Muhammad Yusuf degan 4-farzandim o'g'lim to'g'rab tayyorlab berdi. Menga Alloh rozi bo'lsin. Qizlarjonlar, o'z fikrlarimni, maslahatlarimni berib boraman. Oshxonaga kirganida o'g'il bola bo'ladim, farzandimiz qiz bolami, "Keyin menga yordam ber, keyin kartoshka artib ber, keyin idishimni yuvib ber" deb farzandlarimizni sekin-asta ishga solamiz, mehnatga solamiz va shu qatorda maktab darslariga, diniy, dunyoviy ilmlarga ham ahamiyat beramiz. Orqamizdan chiroyli duolar qiladigan, qori Qur'on o'qiydigan, tilovat qiladigan farzandlarni qoldirish albatta hammamizga nasib qilsin. Mana kartoshkani ham chiroyli qilib o'g'lim to'g'rab berdi. Men jo'xori soldim, 4 qoshuvchi. Albatta video oxirida har doimgidek retseptga nima mahsulotlar solganimni yozib qoldiraman. Mahsulotlarni to'g'rab bo'ldik. Yaxshilab bitta aralashtirib olamiz. Boyagi qaynagan tovuq go'shti bor edi-yu, o'shani suvini solamiz va men qatiq soldim. Sizlar shu yerda suzma solsanglar ham bo'ladi, qo'shimcha
Bir xil smetana ham 3-4 qoshiq solishadi. Men qatig'im o'zi quyuqqina ekan, parhezbor bo'lsin deb qatiq soldim. Albatta yaxshilab aralashtiramiz. Tovuq go'shtiga qaynayotganda tuz solganmiz, shuning uchun men tuz solmadim. Chunki ro'zador bo'lganim uchun ichib ko'ra olmadim. Uyimizda hamma ro'za bo'ldi, lekin kichkina o'g'limga ichirib ko'rmoqchi edim. "Voy oyijon, men ro'zaman" dedi, kulvardi. Shuning uchun tuz solmay turdim. Aralashtirdim. Va albatta mana endi iftorlik vaqti keldi. Bu aralashtirganimdagi men xolodilnikka qo'yib qo'ydim, ozgina muzladi qizlarjonlar. Bir 20 minutdan keyin iftor vaqti bo'lgandek so'z berdim. Mana qaranglar, chiroyli bir xilda to'ralgan mahsulotlar juda ham chiroyli chiqqan qizlarjonlar. Albatta iftorligiga, saharligiga mazza qilib icha olishdi. Tez-tez tayyorlab turaman o'z oila a'zolarimga. Qizlarjonlar, sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Yoz kunlarida ham juda ham zo'r ketadi bu akroshka, bilasizlar. Mana endi iftorlik vaqti bo'ldi. O'zim tatib ko'rdim, tuzi past ekan. Shuning uchun yana tuz solib, yaxshilab aralashtirib, tuzini normaga, me'yorga keltirgandan keyin so'z berdim qizlarjonlar. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Quvvati ilm va ibodatga bo'lsin.